Adasi, Ha? shoshmay qaytishingizni qulupnay olib keling. Qulupnaylar nechi pul bo'layotgan ekan? Bir keliningiz yegisi kelib qoluvdi. Sanga 50 ming deb bolam. Unda 2 kilo bering. Bugun avtobusda borib kelsam yetarkan. O'g'lim, qaytishingda qulupnay olib kelgin. Yegim keluvdi. Adasi, anta qulupnay sotishayotgan ekan. Yuring, olib kelaylik. Amaki, qulupnaylar narxi tushib qolgan bo'lsa kerak, onam yegilar kelyotgandi. Hammasi 25 mingdan sanga. Mana bolam. Rahmat, doda. Xo'p, xo'p. Bizga ham har doimdek 2 kilo tortib bering, doda. Mana 2 kilo bolam. Mana 50 ming, doda. Abi 50 mingdan 100 ming bo'ladi bolam. Doda, nima odamni ko'rinishiga qarab narx aytasizmi? Hozirgi bolaga 1 kilosi 25 mingdan deysiz-ku. E bolam, siz qizichmang. Siz har doim ayolingizga olasiz. Bu bir haftada bir marta imkoniyati yo'q. O'shanda ham onasi uchun oladi. Ming bor uzr, amaki. Mana shu tovaringizga qulupnayingizni ham bering. Bugun onamni ko'rgani boraman. Mana shu bola ko'zimni ochib ketdi. Baraka top bolam, sanga o'xshagan farzandlar ko'paysin. Agar video oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, like bosib, tarqatib qo'yish esinglardan chiqmasin.